Shu beldan pastda oyoqqa og'riq borda, bosolmay qolaman. Hozir mashinada yurib kelganimcha ham oyog'imni bosib olishim, ertalab turgan paytim yurishim qiyinda. To yurib ketganimcha bosib ololmayman. Mana oyog'im pasti ikkalasi ham og'riq beryapti, tizzamgacha og'riq boradi. Tizzagacha. Ha. Oy. Ah. Besh qo'y. Voy, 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 voy. Ay. Endi turib ko'raylikda holatingizni. Turib yurib ko'rasizmi, qaysi holatga og'rigan, nima? Qanday holat? Ko'zim ochilmayapti. Ko'zingiz ochildimi? Yo, og'rig'i qoldimi? Og'riq qoldimi? O'tirib turishlaringiz mana bemalolmi? Ha, sigir sog'olmas edim. Tagimga so'l qo'yib sog'aman. Oyog'im chidamas edi. Achib ketadi, orada turib olaman, yo so'l qo'yib sog'ayapman. Tizzalaringizgacha achiganda. Tizzam achitadi-da, chidayolmayman bunday o'tirishda. Hozir Xudoga O'sha yaxshi. Bemalol qo'lni tizzaga qo'ymasdan ko'rib ko'ring. Bemalol shekilli hozir. Bolalar shunday sog'ashsa, qanday sog'adi boshqa? O'tirib olmaydi hech kim. Ha, yo'q, shu belim og'rigani qo'yganday bo'lyaptimi? Bir yerim qo'yganda shu. Xayr bo'lsa yaxshida, qo'ygan bo'lsa. Shu.